Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Gullar yo'lidan bir 50 metr, 100 metr girasiz. Amudaryo do'konining yonida sputnik ham dim qulay. 10 20 200 metr kvadrat bo'lgan yer o'rniga chiqdi, hurmatli obunachilar. Bir chetdan tanishib o'tamiz. Hamma joy qulay ekan. Yangi shu ko'rib turgan yer o'rni, hurmatli obunachilar. Elda 10 metr, o'zinasi 20 metr, 200 kvadrat. Bir devolam o'rilgan ekan, отдельно etib, har ehtimolga qarshi. Boshqa uyda o'zini uchun отдельно etib o'rganlar. Bu ham плюс. Masalan, 18 ming короче ketgan ekan, pishgan короче, fundamentlar qo'yilgan полностью, подушка lar qilingan, kolonnalar uchun tayyor armaturlar tashlab o'tilgan, hurmatli obunachilar. Fundamenti ham e'tibor berishingiz mumkin, kamida 80 santi bor fundament. 25 santi masalan подушка bo'lsa, 50-60 santi fundament ekan, hurmatli obunachilar. Hamma o'zi plan qilingan. Yo'lni bo'yinda, yo'lda 50 metr girasiz, где-то. Dokument, kadastr hujjatini ega, hamma o'zi qulay. Gaz точка lar oldindan o'tib turibdi, suv точка lar ham kelib turibdi. Свет dan ham muammo yo'q ekan. To'g'ri, notariusda pulingizni beraverasiz. Sokollar ham mening 5 qator sokol o'ribdilar pishgan короче da, hurmatli obunachilar. Ulgurib qolinglar. Yer o'rni shahardan so'ragan obunachilarimiz uchun zo'r variant. Bahosi 22 ming dollar ekan. 1-2 so'm xayridan qaytamiz deydi, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, место положение sida umuman gap bo'lishi mumkin emas. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться qilganlar подписаться qilsin, layk bosishni unutmang. Salomat bo'ling. Xohlasangiz Toshkentga keting, xohlasangiz o'zingiz xohlagan qursangiz bo'ladi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.